ya'ni farishtalar odamlar gapirayotgan, amalga oshirayotgan savob yoki gunoh so'z va amallarni yozib boradilar. Hamda bu kitob qiyomat kuni qo'lingizga beriladi. O'ng tomonimiz ham berilsa, hay hay, najot najot bo'ladi. Ammo chap tomondan berilsa, badbaxtlikning boshlanishi bo'ladi. O'ngidan berilsa ham, chapidan berilsa ham banda nomani o'qiydi. O'zini qilgan amallarini Robbisining huzurida o'zi o'qiydi. Va gunohlarga iqror qildiriladi. Savob amallarga ham iqror qildiriladi. Farishtalar yozgan har bir narsa kitobdan chiqib keladi. Bugun telefonda yozgan narsangiz, gapirgan narsangiz qaysidir bir xotirasida qolib ketsa, keyin nechta qo'ldan keyin chiqarib berganda qancha hayratlanasiz. Bizning esimizdan chiqqan qancha gaplarimiz, nomay amolimizda qarshimizdan chiqqanda bizni hayratimizdan keyin foydasi bo'lmaydi. Shuning uchun nomaga yoziladigan so'zlarni bu dunyoda tartiblab olaylik va mas'uliyatni his qilib, eng yaxshisi tilimizga hozir bo'laylik.